Demek, avvalambor assalomu alaykum. Bugungi darsimizni boshlaymiz. Demak, bugungi darsimiz O'zbekistonda ta'lim tizimidagi siyosiy huquqiy asoslari. Demak, birinchi o'rinda reja tuzamiz. Rejaga asosan mana bu mavzuni yoritib berishga harakat qilaman. Demak, birinchi rejamiz ta'lim to'g'risidagi qonun va qoidalar. Ikkinchisi ta'lim tizimi turlari va shakllari. Uchinchisi ta'lim tizimini boshqarish. Demak, o'zi birinchi o'rinda ta'lim tizimining siyosiy huquqiy asoslari nimaligini bilib olaylik. Demak, mana ta'lim tizimining siyosiy huquqiy asoslari bu davlatning ta'lim sohasidagi siyosati va bu sohani tartibga soluvchi huquqiy hujjatlar majmui. Demak, bu siyosiy partiyalar bu ta'limga davlat tomonidan berilayotgan e'tibor, masalan, prezident farmollari va hokazolar. Demak, keyingisi huquqiy asoslar. Bu ta'limni tartibga soluvchi qonunlar, nizomlar va normativ hujjatlar. Masalan, konstitutsiya, ta'lim to'g'risida qonun. Demak, boshladik. Qonunchilik palatasi tomonidan 2020-yil 19-mayda qabul qilingan, Senat tomonidan 2020-yil 7-avgustda ma'qullangan. Demak, ta'lim to'g'risidagi qonun. Demak, bu ta'lim to'g'risidagi qonunchilik ushbu qonun va boshqa qonunchilik hujjatlaridan iboratdir. Agar O'zbekiston Respublikasining xalqaro shartnomasida O'zbekiston Respublikasining ta'lim to'g'risidagi qonunchiligida nazarda tutilganidan boshqacha qoidalar belgilangan bo'lsa, ta'lim shartnoma qoidalari qo'llaniladi. Demak, asosiy tushunchalar. Demak, 3-moddada ta'lim to'g'risidagi qonunning asosiy tushunchalar. Demak, davlat akkreditatsiyasi. Bu nima? Davlat ta'lim muassasalari, tashkilotlar, shuningdek nodavlat ta'lim tashkilotlari faoliyatining davlat ta'lim standartlari va davlat ta'lim talablariga hamma o'quv dasturlariga muvofiqligining davlat tomonidan e'tirof etilishi hamda ularning bitiruvchilariga ma'lumot to'g'risidagi hujjatlarni topshirish huquqining taqdim etilishidan iborat jarayon. Davlat ta'lim muassasasi bu davlat hokimiyati va boshqaruv organlari tomonidan davlat mulki bo'lgan mulk negizida tashkil etilgan davlat ta'lim standartlariga va ta'lim talablariga muvofiq ta'lim beradigan muassasasi. Davlat ta'lim standartlari davlat tomonidan ta'limning mazmuni va sifatiga nisbatan belgilanadigan ta'lim majmuidir. Davlat ta'lim talablari ta'limning tuzilmasiga, mazmuniga va uni amalga oshirish shart-sharoitlariga, shuningdek ta'lim oluvchining jismoniy, shaxsiy, intellektual, ilmiy hamda kasbiy sifatlariga qo'yiladigan majburiy talablardir. Demak, bu endi xalqaro akkreditatsiya nima? Ta'lim sohasidagi vakolatli respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari tomonidan O'zbekiston Respublikasi hududida faoliyatni amalga oshirishga vakolat berilgan va xalqaro akkreditatsiya tashkilotlarining reyestriga kirilgan xalqaro ta'lim sifatini ta'minlash tarmoqlarining to'liq huquqli a'zosi bo'lgan xalqaro akkreditatsiya tashkilotlar tomonidan amalga oshirilgan jarayon bu xalqaro akkreditatsiya deyiladi. Demak, ta'lim sohasidagi asosiy prinsiplar. Demak, ta'lim sohasidagi asosiy prinsiplar quyidagilardan iborat. Birinchisi ta'lim ustuvorligining tan olinishi, ta'lim olish shaklini tanlash erkinligi, ta'lim sohasidagi kamsitishlarga yo'l qo'ymasligi, ta'lim olishga doir teng imkoniyatlarning ta'minlanganligi, ta'lim va tarbiyaga milliy hamda umuminsoniy qadriyatlarning singdirilganligi, ta'lim va tarbiyaning insonparvarlik, demokratik xususiyati, ta'limning uzluksizligi va izchilligi kiradi. Keyingisi 6-modda. Demak, ta'lim tizimi. Ta'lim tizimi nima bu? Ta'lim tizimi davlat ta'lim standartlari, davlat ta'lim talablarini, o'quv rejalari va dasturlarini, davlat ta'lim standartlarini, davlat ta'lim talablari va o'quv dasturlarini amalga oshiruvchi ta'lim tashkilotlarini, ta'lim sifatini baholashni amalga oshiruvchi tashkilotlarni, ta'lim tizimining faoliyat ko'rsatishi va rivojlanishini ta'minlash uchun zarur bo'lgan tadqiqot ishlarini bajaruvchi ilmiy-pedagogik muassasalarni, ta'lim sohasidagi davlat boshqaruvi organlari, shuningdek ularning tasarrufidagi tashkilotlarni
o'z ichiga oladi. Ta'lim tizimi yagona va uzluksizdir. Demak, 7-modda ta'lim turlari. Demak, O'zbekistonda qanday ta'lim turlari mavjud? Bu birinchisi ta'lim turlari. Maktabgacha ta'lim va tarbiya, umumiy o'rta ta'lim va o'rta maxsus ta'lim, professional ta'lim, oliy ta'limdan keyingi ta'lim, kadrlarni qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish, maktabdan tashqari ta'lim. Bularni biz yaxshi bilar ekanmiz. Demak, maktabgacha ta'lim va tarbiya. Maktabgacha ta'lim va tarbiya bolalarni o'qitish va tarbiyalashga, ularni intellektual, ma'naviy, axloqiy, etik, estetik, jismoniy jihatdan rivojlanishga, shuningdek bolalarni umumiy o'rta ta'limga tayyorlashga qaratilgan ta'lim turidir. Maktabgacha ta'lim va tarbiya 6 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalarni boshlang'ich ta'limga 1 yillik majburiy tayyorlashni ham nazarda tutadi. Maktabgacha ta'lim va tarbiyani tashkil etish tartibi ushbu qonun, shuningdek maktabgacha ta'lim va tarbiya to'g'risida O'zbekiston Respublikasi qonuni bilan belgilanadi. Demak, umumiy o'rta va o'rta maxsus ta'lim nima? Bu umumiy o'rta va o'rta maxsus ta'lim, umumiy ta'lim o'quv dasturlari zarur bilim, malaka va ko'nikmalarni o'zlashtirishga qaratilgan. Demak, umumiy o'rta ta'lim 1-sinfdan 9-sinfgacha bosqichlari quyidagilardan iborat. Demak, boshlang'ich ta'lim 1-dan 4-sinfgacha, tayanch o'rta ta'lim 5-dan 9-sinfgacha, o'rta ta'lim 10-11 sinflar. Demak, 10-modda professional ta'lim. Professional ta'lim egallanadigan kasb va mutaxassislik bo'yicha quyidagi darajalarni o'z ichiga oladi. Boshlang'ich professional ta'lim, o'rta professional ta'lim, o'rta maxsus professional ta'lim. Bularga hozirda texnikumlar kiradi. Demak, keyingisi oliy ta'lim. Bilamiz, oliy ta'limni juda ham keng tarqalgan, hammamiz bilamiz. Demak, oliy ta'lim bakalavriat ta'lim yo'nalishlari va magistratura mutaxassislari bo'yicha yuqori malakali kadrlar tayyorlashni ta'minlaydi. Oliy ma'lumotli kadrlarni tayyorlash oliy ta'lim tashkilotlarida, universitetlar, akademiya, institutlar, oliy ta'lim va hokazolar o'z ichiga oladi. Umumiy o'rta maxsus professional ta'lim demak olgan shaxslar, shuningdek ushbu qonun kuchga kirgunga qadar o'rta maxsus kasb-hunar ta'limi 9 yillik, umumiy o'rta va 3 yillik o'rta maxsus kasb-hunar ta'limi olgan shaxslar oliy ma'lumot olish huquqiga ega bo'ladi. Bu avval hozirda yangilangan tartibda demak 11 ta'lim bo'lingan. Demak, oliy ta'lim 2 bosqichga, bakalavriat va magistratura bosqichlariga bo'linadi. Demak, oliy ta'limdan keyingi ta'lim, buni bilamiz. Oliy ta'limdan keyingi ta'limni oliy ta'lim va ilmiy tashkilotlar olish mumkin. Masalan, doktorantura va hokazolar. Demak, oliy ta'limdan keyingi ta'lim doktorlik dissertatsiyani tayyorlash va himoya qilish maqsadida mutaxassislikni chuqur o'rganishni, ilmiy izlanishlarni olib borishni nazarda tutadi. Tayanch doktorantura va mustaqil izlanuvchilik asosida ilmiy darajaga ega ilmiy va ilmiy pedagog kadrlarni tayyorlashni ta'minlaydi. Tayanch doktorantura falsafa doktori ilmiy darajasiga da'vogar izlanuvchilar uchun ishlab chiqarishdan ajralgan holda tashkil etiladigan oliy malakali ilmiy va pedagog kadrlar ixtisosligi bo'yicha oliy ta'limdan keyingi ta'lim shakli hisoblanadi. Demak, doktorantura, fan doktori, demak ilmiy darajasiga da'vogar izlanuvchilar uchun ishlab chiqarishdan ajralgan holda tashkil etiladigan oliy malakali ilmiy va ilmiy pedagog kadrlar ixtisosligi bo'yicha oliy ta'limdan keyingi ta'lim shakli hisoblanadi. Mustaqil izlanuvchilik, falsafa doktori yoki fan doktori, PhD hozir aytadigan bo'lsak, ilmiy darajalarga da'vogar izlanuvchilar uchun ishlab chiqarishdan ajralmagan holda tashkil etiladigan oliy malakali ilmiy va ilmiy pedagog kadrlarning ixtisosligi bo'yicha oliy ta'limdan keyingi ta'lim shakli hisoblanadi. Demak, 13-modda kadrlarni qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish. Bularni bilamiz. Kadrlarni qayta tayyorlash tayanch mutaxassisliklar va kasblarga muvofiq ta'lim yo'nalishlari bo'yicha faoliyatni amalga oshirish uchun qo'shimcha kasbiy bilim, malaka va ko'nikmalar zarur hajmda egallashni ta'minlaydi. Demak, 15-modda ta'lim olish shaklllari. Endi O'zbekistonda qanaqa ta'lim olish shakllari bor? Demak, ta'lim olish shakllari quyidagilar. Ishlab chiqarishdan ajralgan holda ta'lim olish. Ya'ni bu kunduzgi, hozir biz o'qiyotgan ta'lim. Keyingisi ishlab chiqarishdan ajralmagan holda ta'lim, ya'ni sirtqi, kechki, masofaviy. Demak, men kunduzgi ta'limni o'qiyapman. Demak, keyingisi dual ta'lim. Keyingisi oilada ta'lim olish va mustaqil ta'lim olish. Keyingisi katta yoshdagilarni o'qitish va ularga ta'lim berish. Keyingisi inklyuziv ta'lim. Bilamiz, hozirda inklyuziv ta'lim juda ham kengayib bormoqda. Eksternet
tartibdagi ta'lim, mudofaa, xavfsizlik va huquqni muhofaza qilish faoliyati sohasida kadrlarni tayyorlash. Demak, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining ta'lim sohasidagi vakolatlari 23-modda. Demak, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi bu ya'ni vakolatlari. Demak, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi demak huquqi bor ekan. Demak, kengisi ta'lim sohasidagi yagona davlat siyosatini amalga oshiradi. Demak, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining ta'lim sohasida vakolatlari demak davlat siyosatini amalga oshirar ekan. Demak, ta'lim sohasidagi davlat dasturlarini tasdiqlaydi va ularni amalga oshirishni ta'minlar ekan. O'zbekiston Respublikasining 2024-yilda 7-sentyabrdagi yangi qaror 957-sonli qaror. Demak, ta'lim tashkilotlari attestatsiyadan va davlat akkreditatsiyasidan kompleks va maxsus davlat akkreditatsiyasidan o'tkazish tartibini tasdiqlash, pedagogik kadrlarni va ilmiy xodimlarni attestatsiyadan o'tkazish, nodavlat ta'lim tashkilotlariga ta'lim xizmatlari ko'rsatish faoliyatini amalga oshirish huquqini beradigan litsenziyalar berish va vakolatli organni ushbu sohada faoliyat boshlash to'g'risida xabardor qilish, ta'lim to'g'risida hujjatlarga apostil qo'yish tartibini belgilaydi. Buni bilamiz hozir hamma ko'pgina hozirgi ochilgan xususiy xususiy universitetlar mana bu akkreditatsiyadan o'ta olmasa yopilib ketishi xavfi juda ham yuqori. Demak, 26-modda ta'lim sohasida vakolatli respublika ijro etuvchi hokimiyat. Bularni bilamiz. O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi hamda Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi ta'lim sohasidagi vakolatli respublika ijro etuvchi hokimiyat organlaridir. Ta'lim sohasidagi vakolatli respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari o'z vakolatlari doirasida ta'lim sohasidagi yagona davlat siyosatini amalga oshiradi. Iqtidorli yoshlarni aniqlash, tanlash, o'qitish, tarbiyalash sohasidagi davlat siyosatini ishlab chiqaradi va amalga oshiradi. Ta'lim sohasidagi tarmoq davlat dasturlarini ishlab chiqadi, tasdiqlaydi va amalga oshiradi. Ta'lim tashkilotlari faoliyatini muvofiqlashtiradi va ularga uslubiy rahbarlik qiladi. Bu ta'lim sohasiga vakolatli respublika ijro etuvchi hokimiyat organlari ekan. Demak, rahmat e'tiboringiz uchun.